Es-salatu ve's-salatu ala rasulihi Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmeyin. Bi rahmetike ya erhamed rahimin. Selamet buliler. Navro'z shodiyonalari nishonlanadigan milliy bog'ga respublikamiz prezidenti Islom Karimov tashrif buyurdilar. Xalq yurtboshimizni samimiy xursandchilik bilan kutib olmoqda. Albatta, bu xursandchilikning boisi bor. Chunki O'zbekistonimiz mustaqilligining e'lon qilinishi, hayit bayramlarining xalqimizga qaytarilishi, qadriyatlarimizning tiklanishi, osoyishtalik va boshqa qator ezgu ishlar u kishi qilgan sa'yi harakatlar bilan chambarchas bog'liqdir. Butun O'zbekiston bo'ylab shodiyona qilinayotgan Navro'z bayramining muallifi prezident Islom Karimov desak, chin haqiqatni aytgan bo'lamiz. Sababi, ming yillik tarixga ega bo'lgan bu bayram butunlay qatag'on qilingan edi. Prezidentimiz imzo chekkan farmon tufayli u qaytadan dunyoga keldi va umumxalq bayramiga ulkan shodiyonaga aylanib qoldi. Prezidentimizning Navro'z bayrami munosabati bilan O'zbekiston xalqiga yo'llagan tabrigida ham Navro'zning qadru qimmati, ulug'vorligi ta'kidlanib, ezgu tilaklar bildirilgan.